ichkariga pas, yaxshi pas bo'ldi. Top qoladi mehmonlarda. Shomurodov ulguradi, pas beradimi? O'tkirroq burchak, xap pas va gol! Shomurodovdan assist. İkinci taymda o'yinga qo'shilgan edi. E'tibor bering, qanday boshlandi hammasi. Yankto yana olib berdi to'pni. Shomurodov xotirjamlik, jarima maydoni ichida shoshmadi. Shedevr uzatmani amalga oshirdi. Hammasini tayyorlab berdi. Shunchaki burib yuborish qolgan edi. Va buni aniq amalga oshirdi Viola.